Ассаламу алейкум, этого телеканалда яңгеликләр информацион дастуры, студияда Гүлзара Абдуллаева. Дастурымызның дастлапки лавхасыда Узбек Инвест Экспорт Импорт Милли Сугурта компаниясының Эли-Калатуман филиалы фаулияты хамда инсан саламатлиги ва мол мүлкіні сугурталаш авзалликлер хақыда сөз юртамыз. Har bir inson xususan uy-joy va avtomobil xavfsizligini ta'minlash bu sug'urta kompaniyasining vazifasidir. Bugun biz Eliqala tumanidagi O'zbek Invest milliy sug'urta kompaniyasi Eliqala tuman bo'limiga tashrif buyurdik va o'zimiz qiziqqan savollarga javoblar oldik. Eliqala tumanida ham O'zbek Invest milliy sug'urta kompaniyasining tuman bo'limi o'z ish faoliyatini boshlagan davrdan aholiga va yuridik shaxslarga yuqori salohiyatli jahon standartlariga javob bera oladigan sug'urta mahsulotlarini taqdim etish, har bir fuqaroga va yuridik shaxsga baxtsiz hodisalardan, ularning uylariga va mol-mulkiga tabiiy ofatlardan kelishi mumkin bo'lgan zararlarni qoplash uchun yuqori majburiyat olib, ijtimoiy sug'urta himoyasini taqdim etishni o'z ichiga oladi. Bu haqda soha mutaxassislari batafsil shunday deydi. O'zbek Invest milliy sug'urta kompaniyasi O'zbekiston Respublikasi prezidentining 1997-yil 18-fevraldagi 17-10 sonli qarori asosida tashkil qilingan bo'lib, eksport va import sug'urtasi bo'yicha O'zbekiston Respublikasi hukumatining rasmiy agentligi hisoblanadi. O'zbek Invest milliy sug'urta kompaniyasi asosiy maqsadi aholining ichki qatlamlariga sug'urta turlarini, ya'ni jismoniy shaxslarga yuqori salohiyatli sug'urta turlarini taqdim qilishdan iborat. O'zbek Invest milliy sug'urta kompaniyasi Eliqala tuman bo'limida hozirgi kunda transport vositasi egalarining fuqarolik javobgarligini majburiy sug'urta qilish bo'yicha majburiy sug'urta turlari mavjud. Hammamiz bilamizki, rivojlangan mamlakatlarda birorta ham kishi o'z hayotini sug'urtasiz tasavvur qila olmaydi. Ko'p jihatdan aksariyat xorij davlatlarida har bir kishi hayoti va sog'ligining hech bo'lmasa minimal hajmda sug'urtalanishi majburiy talab bo'lib, bunday talab qonun darajasida mustahkamlab qo'yilgan. Bo'limning asosiy faoliyati hozirgi kunda aholiga va yuridik shaxslarga keng salohiyatli jahon standartlariga javob bera oladigan sug'urta xizmatlarini ko'rsatishdan iborat. Aholining uy joylari va oilaviy baxtsiz hodisalardan sug'urtalash turlari olib borilmoqda. Oilaviy sug'urta qilinganda, baxtsiz hodisalardan sug'urta qilinganda 25 ming so'm sug'urta mukofotiga 10 million so'mgacha sug'urta majburiyatini olamiz va hozirgi kunda ana shu baxtsiz hodisalarga uchragan fuqarolarimizga sug'urta qoplamalari o'z vaqtida to'lab borilmoqda. Keling endi sug'urta nima uchun kerak degan savolga aniqroq javob izlaymiz. Sug'urtalash insonlarning turmushda yuzaga kelishi mumkin bo'lgan bir qator moliyaviy, ma'muriy, yuridik va boshqa muammolardan xalos etadi. Masalan, yo'l transport hodisasida avtomobil shikastlansa, uni ta'mirlash uchun muayyan xarajatlar qilish zarurati tug'iladi. Uning egasida o'sha paytda sug'urta polisi ham shaxsiy mablag'lari bo'lmasa, avtomobilsiz ham kun ko'rsa bo'ladi. Ammo avariya natijasida inson sog'ligiga zarar yetkazilsa, uni tiklashga qo'shimcha sarf xarajatlar talab etiladi. Buni esa paykalga solib bo'lmaydi. Shuning uchun ham insonlar hayoti va sog'ligini sug'urtalash maqsadga muvofiqdir. Fuqarolar tomonidan sug'urta qoplamalaridan to'lab berishda hech qanaqa to'siqlarsiz o'zlariga o'z vaqtida 3-5 ishchi kun davomida hamma sug'urta qoplamalarini to'lab boryapmiz. Tumanda va tashkilotlar har bir tashkilotda, har bir mahallada sug'urta va uning salohiyatlari, sug'urtaning ijtimoiy himoya ekanligini har bir mahallalarda, har bir hududlarda tushuntirish ishlari olib borilmoqda. Davron Saparbayevning ham ikki farzandi baxtsiz hodisaga uchrab tibbiy ko'makka muhtoj edi. Ularning hayoti sug'urtalanganligi sababli O'zbek Invest sug'urta kompaniyasining Eliqala tuman filial tomonidan 5 million so'm miqdorda pul mablag'lari ajratildi. Bu esa sizga yuqorida ta'kidlaganlarimizning amaldagi tasdig'i. Bo'ston shahar Qavatqala mahallasida yashayman. O'zbek Invest sug'urta kompaniyasini baxtsiz hodisalardan sug'urtalangan edik. Shu ikkita o'g'lim velosipeddan baxtsiz hodisaga uchrab, sug'urta kompaniyasiga murojaat qildik. 5 million so'm pul sug'urta qoplamasini qoplab berdi bir hafta ichida. Minnatdorchiligim bildiraman sug'urta kompaniyasiga. Darvoqa, ana shunday yordamlarning yana biri Bo'ston shahri Toshkent mahallasida istiqomat qiluvchi Bekturg'an otaga ham ko'rsatildi. U ham o'z salomatligiga bee'tibor emas va vaqtga qarshi sug'urta xizmatlaridan unumli foydalangan. Men O'zbek Invest sug'urta kompaniyasiga sug'urtalangan edim.
Мен өзім Бостан қаласы, Ташкент махалласы, Ташкент көшесінің 99 үйінде яшаймын. Атым Өтегенов Бектұрған. Бақытсыз хадиса тұфайлы мен аяғымды сындырып алдым. Шының нәтижесінде маңа Өзбек Инвест компаниясы рахбариятына рахметінді айтам. Маңа 1 миллион сом пұлды берді. Hozirda tumanning Boston shahri va ovullarda mazkur sug'urta kompaniyasining shoxobchalari tashkil qilingan bo'lib, u yerda siz avto sug'urta, tibbiy sug'urta, uy-joy sug'urtasi, avtomobil qismlari sug'urtasi, jumladan gaz ballonlari, ehtiyot qismlari sug'urtasi, banklardan olinadigan kreditlarga qo'yiladigan garovlar sug'urtasi va yana boshqa bir nechta sug'urta turlari mavjud va har bir sug'urta qilish jarayonlari qonunda belgilangan tartibda amalga oshiriladi. Yurtimizda kechayotgan shiddatli islohotlar xalqimiz ezgu maqsad muddaolarini o'zida aks ettirgan misli ko'rilmagan o'zgarishlarga boy ma'naviy ildizlarimizga tayanadi. Ma'naviyatimiz asoslarini esa buyuk shoir va mutafakkir bobokalonlarimiz Alisher Navoiy hamda Zahiriddin Muhammad Boburning bebaho merosidan ayro tasavvur etib bo'lmaydi. Bugun ushbu adabiyotimizning yetuk namoyandalari tavalludga bag'ishlangan tadbirlar yurtimizning barcha joylarida keng nishonlanmoqda. Millatimiz ma'naviyati va adabiyotining so'nmas simolari Mir Alisher Navoiy hamda Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludi yurtimizning barcha muassasa hamda tashkilotlarida keng nishonlanmoqda. Daholarning bebaho asarlari ma'naviyat teranligi hamda badiiy yuksakligi bilan bashariyat mulkiga aylangan. Kuni kecha Yerliqal'a tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida ona tili va adabiyot fanidan ochiq dars o'tkazildi. Unda o'quvchilar tomonidan mutafakkirning boy merosi asarlarda ulug'langan milliy va umumbashariy g'oyalari insonni tarbiyalovchi ezgulikka chorlovchi g'azallar aytildi. O'quvchilarni bir muddat tarixga nazar tashlatgan ushbu ochiq dars ularda yana bir bor adabiyotga va san'atga bo'lgan qiziqishni orttirdi deyish mumkin hech ikkilanmay. O'quvchilar dars davomida ikkita guruhga bo'linib, ona tili va adabiyot fanidan ularga tayyorlangan savollarga faol javob berishdi. O'tkazilgan dars ham xuddi ana shu jihati bilan qiziqarli o'tdi. Bugun Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limiga qarashli 66 sonli umumta'lim maktabining 5A sinfida adabiyot fanidan Alisher Navoiyning Hayratul Abror dostoniga kiruvchi she'r bilan durroj masali mavzusida namunali dars o'tkazdim. Namunali darsni Ellikqal'a tumani xalq ta'lim bo'limi metodistlari va maktab pedagog jamoasi kuzatdi. Yoshlarni Alisher Navoiy simosiga bo'lgan muhabbatini oshirish va kelgusida Alisher Navoiydek, Zahiriddin Muhammad Boburdek yoshlarni tarbiyalash. Mazkur darsda nafaqat buyuk bobokalonlarimiz xotirasiga ehtirom keltirish, shu bilan bir qatorda ular ulug'lagan adabiyoti yosh avlodga sofligicha yetkazib berishga ham xizmat qiladi. Ochig'ini aytganda, bugun ta'lim muassasalarida barcha fanlardan ochiq darslar o'tkazilib kelinmoqda. Bu esa o'quvchilarni darslarga qiziqishlarini kuchaytirdi, shuningdek o'qituvchining kasbiy mahoratini ham oshirdi. Bu kabi ochiq darslar maktabning boshqa sinflarida ham yuqori saviyada tashkil etilib, yangi pedtexnologiyalarga asoslanib o'tkazildi. Bu ham o'z o'rnida maktab ta'lim sifati nechog'lik rivojlanganidan darak beradi. Biz bugun e'tiborimizni bejiz boshlang'ich sinflardagi o'qish jarayoniga qaratmadik. Chunki o'quvchi boshlang'ich davrda bilimni qanchalik mustahkam egallasa, yuqori sinflarda ham fanlarni shunchalik tez va yaxshi o'zlashtirib borishardi. Maktabning tajribali o'qituvchilari ta'limning mana shu jihatiga ham katta e'tibor qaratishgan. Qiziqarli ochiq darslar kunning ikkinchi yarmida Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludlariga bag'ishlangan ma'naviy ma'rifiy tadbirga ulandi. Unda iqtidorli o'quvchilar tomonidan sahna ko'rinishlari, kuy-qo'shiqlar va buyuk adabiyot namoyandalarining g'azal va ruboylari ijro etildi. Ey Navoiy, bodi birlar, xurram etkunning uyin. Ne uchun kim bodi kelgan, uyga qayg'u kelmadi. Tadbirda tajribali o'qituvchilar Zahiriddin Muhammad Boburning ijodiy hayoti haqida gapirib, adabiyotimizga qo'shgan hissasini alohida ta'kidlab o'tdi. Bugun Ellikqal'a tuman xalq ta'limi bo'limiga qarashli 66 sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida o'zbek millatining sha'ni,
faxri, g'ururimiz Hazrat Mir Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludiga bag'ishlangan badiiy kecha bo'lib o'tdi. Bu kechada maktab jamoasi va o'quvchilarimiz faol ishtirok etdilar. Bunday kechalarni o'tkazishdan asosiy maqsad buyuk Navoiydan qolgan buyuk merosga, Boburdan qolgan buyuk merosga yoshlarda, o'quvchilarda chuqur ehtirom, hurmat va ehtirom tuyg'ularini shakllantirishdan iborat deb o'ylayman. Bobo kalonimiz ijodiyotining bosh mavzusi vatan ishqidir. Adabiyotshunos olimlar vatanni sevishni Mirzo Boburdan o'rganmoq kerak deb bejiz aytmaydi. U bir umrga ona yurtini qo'msab yashadi. Shoirning g'azal va ruboylariga jo bo'lgan vatan sog'inchi qalb tug'yonlari har bir kitobxonni mutassir etishi tabiiy. Zahiriddin Muhammad Boburning ruboylaridan biri. Yod etmas emish kishini g'urbatda kishi. Shod etmas emish ko'ngilni mehnatda kishi. Ko'nglim bu g'ariblikdan shod olmadi oh. G'urbatda sevmas emish albatta kishi. Bobur nomidagi xalqaro jamoat fondi tashabbusi bilan nashr etilgan bugungi tadbirda o'quvchilar Zahiriddin Muhammad Boburning o'zbek adabiyotining chinakam xazinasiga aylanib ulgurgan g'azal va ruboylarni mahorat bilan ijro etishdi. Tariximizni ulug'lashga, vatanni sevishga, kelajakka buyuk ishonch bilan qarashga chorlovchi go'zal, sermazmun va sirli satrlar ila yurak qo'rimizdan chuqur joy egallagan yurtdoshimiz, vatanparvar shoh va shoir Bobur Mirzo xotirasiga bag'ishlangan ushbu adabiy kechaga tashrif buyurganlar bir lahza bo'lsa ham moziyga sayohat qilishdi deyish mumkin, hech ikkilanmay. Ulug' mutafakkir shoh va shoir Zahiriddin Muhammad Boburning boy ma'naviy merosi asrlar osha butun bashariyatni hayratga solib, insonlar qalbiga ongu shuuriga ezgulik, insonparvarlik, saxovat, mehr-muhabbat ziyosini taratib kelmoqda. Mamlakatimizda ulug' bobokalonimizga ehtirom ko'rsatish, asarlarini o'rganish, uni dunyoga keng targ'ib etishga doimiy e'tibor qaratilmoqda. Bugun ta'lim dargohlarida o'tkazilayotgan tadbirlar ham mana shunday ezgu maqsadlarga xizmat qiladi. Ikkala tomonda ham bir-biridan qolishmadi. Ikkalasi ham zo'r tayyorgarlik ko'rgan va ikkalasini ham chiqishlari juda mazmunli bo'ldi. Keyingi yillarda ta'lim muassasalarining faoliyat samaradorligini oshirish va moddiy texnik bazasini mustahkamlashga yo'naltirilgan qator tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Bugungi kunda kelajak avlodni komil va barkamol bo'lib voyaga yetishlarda maktabgacha ta'lim tashkilotlarining o'rni beqiyosdir. Kuni kecha Ellikqal'a tumani maktabgacha ta'lim tashkilotiga qarashli 13-chi sonli bolalar bog'chasida Zahiriddin Muhammad Bobur tavalludiga bag'ishlangan bayram tadbiri tashkil qilindi. Barimizdagi aytganlar nima bilan mashg'ul edilar? Qilich poplik va bog'chajang san'atlaridan mashq qilaptilar. Zahiriddin Muhammad Bobur buyuk mutafakkir, shoir, sarkarda, odil hukmdor, tabiatshunos olim, har tomonlama yetuk serqirra ijodkor shaxs. Uning vatanimiz va jahon tarixida qoldirgan bemisil merosi har bir vatandoshimiz qalbida cheksiz g'urur hissini jonlantiradi. O'tkazilgan adabiy badiiy kechada bir-biridan iste'dodli yoshlar Zahiriddin Muhammad Boburning hayoti va ijodi haqidagi ma'lumotlar hamda uning qalamiga mansub g'azallar va ruboylarni aytib, barchani inson parvarlikka chorlovchi sahna ko'rinishlarini mahorat bilan ijro qilishdi. Torim jonimga balo bo'ldi. Har ishni ayladim, xato bo'ldi. O'z yurtimni qo'yib, fintar yuzlandim. Yorab natayin nayt qaral bo'ldi. Shuningdek, tadbirda milliy kuy qo'shiqlarimizga ajoyib raqslar ham yig'ilganlar e'tiborga havola etildi. Bir so'z bilan aytganda, o'tkazilgan ana shunday tadbirda ajdodlarimiz bizga qoldirgan buyuk merosini asrab avaylash va uni o'qib o'rganish bilan birgalikda ularning mazmun va mohiyatini tushungan holda har bir asar va dostonlardan ibrat olib kelayotgan yoshlar buyuklarga qanchalik ehtirom va ta'zimdaliklarni ko'rsata oldilar. Mana bugun 13-chi sonli maktabgacha ta'lim tashkilotimizda buyuk shoh va sarkarda Zahiriddin Muhammad Boburning 537 yilligi nishonlanmoqda. Bu tadbirni o'tkazishimizdan maqsad tarbiyalanuvchilarimizga ajdodlarimiz haqida chuqur bilim berish, ularning yashash sharoitlarini o'rganishlari haqidadir. Biz ham
tarbiyalanuvchilarimizga shunday buyuk ajdodlarimiz kabi komil inson bo'lib yetishishlari uchun o'z hissamizni qo'shamiz. Ajdodlar ibrati, hayot yo'li va bemisil faoliyati yosh avlod kamolida beqiyos ahamiyatga ega. Buyuk bobokalonlarimizning o'lmas merosi, betakror asarlarni o'quvchi yoshlarga o'rgatish, farzandlarimizni umum insoniy qadriyatlar ruhida tarbiyalashga yuksak darajada e'tibor qaratib kelinmoqda. Barchaga yaxshi ma'lumki, fevral oyi umumiy o'rta ta'lim maktablarida matematika va informatika fani oyligi deb e'lon qilingan. Ushbu fan oyligi munosabati bilan hozirda 50qala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli barcha umumiy o'rta ta'lim maktablarida boshlang'ich sinflardan boshlab bitiruvchi sinf o'quvchilari ishtirokida maktablarning malakali o'qituvchilari tomonidan ochiq darslar, turli xil bellashuvlar, viktorinali o'yinlar tashkil qilinmoqda. Ana shunday ochiq darslardan biri kunigacha 50qala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 28-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabining boshlang'ich 2-chi va 4-chi sinflarda tashkil qilindi. 2-chi sinflar uchun o'tkazilgan ochiq darsda o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga bir xonali sonlarni ko'paytirish jadvali mavzusida dars o'tildi. Bunda o'quvchilarning barchasi yangi mavzuni chuqur o'rganishga harakat qilib, berilgan masala va misollarni a'lo baholarga bajarishga astoydil harakat qilishdi. Chunki o'qituvchi o'quvchilar uchun darsda ilg'or metodlar va uslubiy qo'llamalardan keng foydalanish bilan birgalikda zamonaviy texnologiyalardan keng foydalanildi. Darhaqiqat, o'qituvchi dars davomida ilg'or metodlar va zamonaviy texnologiyalardan keng foydalansa, o'quvchilar darsga tezroq kirishib boradi va ko'plab ma'lumotlarga ega bo'lishadi va dars yanada qiziqarli bo'lishini ta'minlaydi. Ushbu ochiq darsda bunga yana bir bora guvoh bo'ldik. Shuningdek, dars yakunida o'qituvchi tomonidan o'quvchilarga uyga vazifa berildi va o'quvchilar mamlakatimiz prezidenti ilgari surgan 5 ta muhim tashabbusga bag'ishlangan she'r va sahna ko'rinishlarini ijro qilib bergani kelajagimiz egalari hisoblanmish yoshlarimiz kelajak hayotga o'zlarining dadal qadamlari bilan kirib borayotganliklarini yaqqol namoyon qildi desak adashmagan bo'lamiz. Xuddi shunday ochiq darslardan biri 4-chi sinf o'quvchilari uchun ham tashkil qilindi. Maktabning malakali o'qituvchilaridan biri Nargiza Yakubova tomonidan o'tkazilgan ushbu ochiq dars mamlakatimiz bo'ylab keng nishonlanayotgan buyuk bobokalonlarimiz Alisher Navoiy va Zahiriddin Muhammad Boburlarining tavalludlariga bag'ishlandi. Dars avvalida o'quvchilarga Nargiza opa Yakubova tomonidan ajdodlarimizning hayoti va ijodi haqida qisqacha ma'lumot berib o'tildi va sinf o'quvchilari tomonidan buyuk simolarimizning bizga qoldirgan buyuk meroslaridan parchalar aytildi. Shundan so'ng nisbatlar usulida yechiladigan masalalar mavzusi yuzasidan dars davom etildi. Darsda o'quvchilar matematika fanini chuqur o'rganayotganliklariga maktab o'qituvchi va murabbiylari guvoh bo'lishdi. O'qituvchi tomonidan o'quvchilarga dars jarayonida turli ishlanmalar bo'yicha dars tushuntirib borildi va zamonaviy texnologiya asosida ham mavzu yuzasidan masalalar ishlash tartibi yoritildi. Mana bugun 50qala tumani xalq ta'limi bo'limiga qarashli 28-chi sonli umumiy o'rta ta'lim maktabida matematika va informatika fan oyligi doirasida ochiq darslar bo'lib o'tdi. Maktabimizda mana bugun 4-chi sinf hamda 2-chi sinflarda matematika fanidan ochiq dars o'tkazildi. O'quvchilarimizning fanga qiziqishi juda yaxshi. Bir so'z bilan aytganda tashkil qilinayotgan har bir ochiq darslarning barchasi yoshlarimizning bilim olib, har tomonlama komil va barkamol avlod bo'lib voyaga yetishida keng ahamiyat kasb etadi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va lavhalarimiz shulardan iborat edi. E'tibordan uzoqlashmang, xayr, salomat bo'ling.